Hey ukam, men chetroqqa to'xtatib yuborgindi. Tinchlikmi aka? Ha, to'xtat, to'xtat. Ish bor. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Alisa, yaxshi. İşdan qachon chiqasan? 2 soatdan keyin. Bunda 2 soatdan keyin sen bor. Sport zalida sen bilan ko'rishamiz. Bo'pti. Kim aka, Abdurahmon? A, sinfdoshim. Ha. Salom alaykum ketdilar. Sinfdoshlar ham ko'payib ketsa og'riqday. Nimaga chaqirganimni bilsang kerak. Tayyormisan? Tayyorman. Yo'q, qizim olishingga vaqt beraymi? Chaqaman.